hazm qilib bo'lamiz. Nurlarga o'ralgan cheksiz koinot. Yaxshi kunlar bo'libdir, go'zaldir hayot. Yashamoq, yaratmoqlik yaxshidir har on. To'ylaringiz muborak, ey aziz inson. Yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin deymiz va bugungi to'y qahramonlari odatdagidek barchamizni diqqat markazimizda va mana shu bugungi davramizning sababchilariga avvalo yoshlarimizni bugun visol onlarini bir qismi munosabati bilan yaqinlar bugun bir davrada ekanmiz. Biz esa mana shunday Madinaxon hamda Nodirbeklarga ikki dunyo saodatini tilaymiz. Yoshlar ilohim bir-biriga qo'sha qarisadi. Hayotning ziynati sevib sevilish, insonga odam atodan azaliy meros. Bu dunyodan hech kim o'tmasin yolg'iz, yolg'izlik faqat yaratganga xos. Kimga nasib qilsa gar soliha yor, Tangridan yaxshilik yetguncha so'z. Bu dunyo o'tkinchi bir g'alva bozori. Har kim o'z jufti bilan bu hayotda bir uzukka ko'z. Ilohim shu yoshlarimizda bir-birlariga munosib bo'lganliklari, umuman olganda yulduzlariga to'g'ri kelgani rost bo'lsin. Bundan da baxtli onlari ilohim bardavom bo'lsin deymiz. Endi azizlar, mana shu to'yxonamizni o'ngida ham, chapida ham asosan mana shu ayollar ahli qatnashyapti. Bugun mana shu ayollarimiz bilan to'yxonamiz yana to'lib toshgan. Bugun mana shu xonadon egalari ko'ngillariga eng yaqin bo'lgan insonlarni shu davraga chorlab, shunday bir chiroyli kunni nishonlayapti. O'z-o'zidan bilamizki, bugun yaqinlar mana shu davramizni o'z tilaklari bilan chin ma'noda alohida bezab boradi. Bugun tilaklariga juda ko'p yuzlanamiz. Aynan mana shunday mehmonlarimiz bugun talaydilar. Kerak ayni paytda bugungi to'yxona tilaklarini boshlash fursati yetib kelgan ekan. Biz esa mana shu davramizda tilaklarini boshlash uchun bugun mana shu to'yxonada qatnashib turgan yaqinlarimiz, amma xolalarimizni davramizga chorlashga harakat qilamiz va aynan bularning tilaklari bilan davramizni tabriklar guldastasi start oladi. Demak, davramizga biz e'lon qilib o'tamiz. Bugungi mana shu Abduhakim akam, Dilruz opamlarni bugun hamma yaqinlari shu yerda deb aytib o'tdik va hozir tilaklar uchun Dilruz opa ammalaridan Nazokat opamizni, Xayronisa ammamizni taklif etamiz hamda Abduhakim akamni ammalaridan Turg'unay ammamizni hamda kelinimizni o'zini Radnoy ammalaridan Hojar opamiz bor ekanlar. Agarda biz to'g'ri aytgan bo'lsak, endi mana shu biz to'g'ri aytdikmi yoki xato qildikmi, baribir shu amma xolalarimiz shu to'yxonada marhamat qilib birin-ketin kelishaveradi va biz ularni kutib olib, to'yxona tilaklarini shu amma xolalarimizdan yaxshi niyatdan boshlaymiz. Keyin esa ana shunday tilaklar yana qizg'in tus oladi degan umiddamiz. Ammalarimizni marhamat taklif etaylik. Davramizni bugun turli nuqtalarida xizmatda kirib chiqib kuyib pishib yurgan amaxonlarimizni endi birinchilardan bo'lib tabriklarga chaqiramiz. Marhamat qilib davramizga Hojara ommamizni, Turg'unay opamizni hamda albatta yana ammalarimiz bor, ularni ham chaqiramiz. Xayronisa opa, Nazokat opa kelaverasizlar. Demak, bugun to'y ekan, to'ydek bo'lsin deydi xalqimiz. Mana shunday to'y tomoshalarga o'z-o'zidan chiroyli tilaklar yarashadi va vatanimizda asl bezagi bo'ladi desak, mubolag'a qilmaymiz. Kelaverasizlar, ammajonlar chaqiraveramiz, tortinish bo'lmasin. Bugun to'yimizni har bir daqiqasi biz uchun muhim. Har bir daqiqa bugun shodlikka to'la bo'lishi kerak. Nazokat opamiz, Xayronisa ommamiz kelinglar, keyin esa mana shu Abduhakim akamizni hammalaridan, kelinimiz hammalaridan Hojara ommamiz bor ekanlar hamda Turg'unay opamiz. Chiroyli eslarchi suratga chiqib qolasizlar va mana shu amma xolalarimizni chiroyli tilaklarni tingladik. Tilaklar uchun albatta ko'pdan ko'p tashakkur bildiramiz. Mana shu davramizni endi shu amma xolalarimiz boshchiligida tilaklarini boshladik va shu bilan birga biz raqslarni ham boshlashga qaror qilganmiz. Marhamat qilib chiroyli qo'shiqqa navbat beramiz. Loyihali faysizlar uchun davom etadi va qolgan qarindoshlar ham to'g'ridan to'g'ri sherik bo'lishlari mumkin. Marhamat.